Yurtimizda sovuqli kunlar ham boshlandi. Bunday mavsumga aholini ichki isitish tizimini ta'minlash ayniqsa muhim. Shu sababdan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik ko'rishning asosiy yo'nalishlaridan biri ko'p xonadonli uylarning ichki isitish tizimini o'z vaqtida yetkazib berish hisoblanadi. Bu borada Tosh issiq quvvati davlat unitar korxonasi Uchtepa tuman boshqarmasi muhandisi bilan 2019-2020 yillar ushbu mavsumga tayyorgarlik ko'rish dasturiga asosan bajarilgan ishlar va vujudga kelgan kamchiliklar yuzasidan suhbatlashdik. Shahar hokimining 1489 qarorlariga asosan issiqlik tizimini barcha xonadonlarga, bog'cha, maktab hammasiga yetkazib berish qarori qabul qilingan bo'lib, hozirgi vaqtda Uchtepa tuman issiqlik tizimi bilan aholi ta'minlanib kelmoqda. Hozirgi vaqtda issiqlik tizimini almashtirilgan o'sha issiqlik quvurlarini qayta izolyatsiya qoplamasi bilan qoplash ishlari amalga oshirib kelinmoqda. Ya'ni bu zamonaviy izolyatsiya qoplamasi bilan tiklanmoqda. Tumanning qaysi hududlariga yana o'rnatilgan? Issiqlik quvurlari Guzar mahallasida issiqlik quvurlari almashtirildi. 26 mavzeda Shirin mahallasida issiqlik quvurlari almashtirildi va Kotta, Farhod, Lutfiy chorrahalari, Lutfiy ko'chalarida, Shirin ko'chalarida issiqlik quvurlari almashtirildi. Issiqlik tizimi har bir xonadonga yetib boryapti. Hozirgi vaqtda shirkatlarimiz tomonidan stoyachniy regirovka deymiz, ya'ni o'sha uy joylardagi o'sha joylashgan o'sha o'tuvchi o'sha tik issiqlik quvurlaridan havo chiqarish, uni regirovka qilish, issiqlik tizimi sirkulyatsiyasiga qarash, nosozliklarni bartaraf qilish shirkat tomonidan amalga oshirilib kelyapti. Hozirgi vaqtda har bitta ko'p qavatli uylarimizga issiqlik tizimi berilgan. Demak, to'liq ayta olasiz, hammaga yetib borgan, hech qanaqa kamchiliklar yo'q. Kamchiliklarimiz yo'q deyolmaymiz. Ya'ni o'sha ko'p qavatli uylarni o'sha podvol qismidagi nosozlik bo'ladimi, yo'q ana tik quvurlardagi nosozliklar bo'ladimi, shular bartaraf qilinyapti. Ba'zi bir xonadonlarda issiqlik tizimi bor, ba'zi bir xonadonlarda yo'q. O'shalarni to'liq 100% amalga oshirish ishlari bajarilmoqda. Ma'lumot uchun, tumanda jami 7 km 18 metr issiqlik quvurlari mavjud bo'lib, 2019 yil 1 km 425 metr eskirgan issiqlik quvurlarini almashtirish rejalashtirilgan. 4 noyabr holatiga ko'ra 1 km 252 metr issiqlik tarmog'i almashtirildi. Dasturdan tashqari esa 5 km 766 metr issiqlik tarmog'i yangilandi. Shuningdek, reja asosida 6 dona joriy ta'mirlash lozim bo'lgan nasos stansiyalarning barchasi to'liq ta'mirlandi. Hozirgi kunda Uchtepa tumanida issiqlik tizimi 118 kilometrni tashkil qilib, mahalliy qozonxonalarimiz mavjud bo'lib, 23 mahalliy qozonxonalarimiz bor. Bundan tashqari hozirgi kunga kelib 6 nasos stansiyalari o'rnatilgan. Bulardan biri mana shu 14 mavzeda joylashgan bo'lib, Bog'iston mahallasiga qarashli bo'lib, 14 mavzedagi issiqlik tizimini yuqori bosimga ko'tarib berish maqsadida, issiqlik tizimini yaxshilash maqsadida ish olib boryapmiz. Shu sababdan issiqlik nasoslari o'rnatilgan. Yotgan issiqlik bosimimizni issiqlik qozonxonasidan 5-6 bosimni ko'rsatishga ega bo'lib, 5-6 bosim ushbu 14-chi mavzega kirib kelmoqda. Bu nasosimizning vazifasi shu bosimni smeshini tarzda, ya'ni taqsimlab bosimni ko'tarib berishga ishlaydi. O'tgan yilga nisbatan qancha farqi bor? O'tgan yilga nisbatan shu hozirgi vaqtda nasos ishlab kelmoqda. 5-6 bosimimizni 7.5 bosimgacha ko'tarib bera olamiz. Хочу выразить большую благодарность Таштеплоэнерго в связи с тем, что у нас очень долгое время были проблемы. Мы не могли получать достаточно давления и температуры горячей воды в зимний период. Нам поменяли магистраль, перевели нас на котельню номер 5. И на сегодняшний день у нас давление практически во всех домах 6 атмосфер.
Я имею в виду, это более быстрее и более мощнее стало. На данный момент отопление, да, конечно, в кое-каких местах отсутствует, но мы над этим работу ведем. Стараемся заменить стояки, стараемся спускать воздух, и чтобы у всех жителей в этом году было хорошее отопление. Joriy yilning 30-oktyabrga qadar shahardagi barcha xonadonlar va tashkilotlar issiqlik energiyasi, issiqlik quvvati bilan ta'minlangan bo'lishi kerak. Baxtiyor aka, birorta xonadonda muammo bo'ldimi? Bunaqa muammo mavjud bo'lib, 30-oktyabrga qadar 11-mavzi, 9-dom, 2-xonadondan murojaat bo'lgan. Bularda sababki, atapleniyasi yaxshi ishlamayotganligi, ya'ni bitta xonadonda atapleniya yaxshi ishlamayotganligi to'g'risida murojaat bo'lgan. Bu borada shirkat bilan birgalikda kelib o'rgandi. Atapleniyasi har qatta bitta xonada yaxshi ishlamayotgan ekan. Hozirgi kunda ko'ramiz, endi u bartaraf qilingan, issiqlik tizimi to'liq berilgan. Keling, xonadon egasi bilan. Rahmat. O'n to'qqizinchi yil 30-oktyabrda bizga murojaat kelib tushdi. Murojaatni kelib o'rgandi, bularni bitta xonasida atapleniya yo'q ekan. 11-mavzi, 9-uy, 2-xonadonda kirib o'rgandi. Shirkat bilan birgalikda shu podvoldagi mana shu tik quvurlarni, nosozliklarni bartaraf qilindi. Hozirgi kunda endi bilamiz atapleniya qay holatda ishlayotganligini. Assalomu alaykum. Atapleniyamiz to'g'ri. Но до 30 числа у нас отопление не работало. Давайте я вам покажу. Стояк. Вот в этой комнате не работал стояк. Мы обратились в ЖЭК, в Таштеплосеть. Написали заявку в Таштеплосеть. Они приехали вместе с ЖЭКом, спустились в подвал и устранили неполадку. Сейчас стояк работает, да, дома, как видите, тепло. Да, они решили эту проблему. И также с горячей водой. Даже можете посмотреть. Вода была абсолютно прохладной. А сейчас, в данный момент, сейчас кипяток, да. Ammo issiqlik ta'minotini iste'molchilarga yetkazishdi. Ko'p xonadonlik uylarning ichki muhandislik kommunikatsiyalari sozligida tumanda muammoli vaziyatlar hali hanuz uchramoqda. Agar sizning xonadoningizda ham issiqlik quvvati bilan mavjud muammolar mavjud bo'lsa, 71 kodi bilan 275 05 73 raqamlariga murojaat qilishingiz mumkin.